Assalomu alaykum. Sizlargami Yandex aka? Bizaga tushib ochib bermaysanmi eshikni? Men sizga eshikni ochib beraman. Yandexmisan? Bunaqa eshikni ochib beradigan joyi yo'q aka, bu biznes emas sizga aka bu. Chiqib o'tiravering. G'alati emas. Eshikni yopib qo'ying boshqatdan. Bu ana aravakashi ona bolani zo'rlagan. Yo'q, sizmisiz? Shumi deng? Hazillashyapsizmi aka? Prikol qilyapsizmi aka? Qara, men anaqa boya Instagramda chiqib qoldi, ana nima deydi? Yandexchilar boykot, aravakashlar. Aravakashlar boykot qilgan ekan. Aka, aravakash nima? Nima deyish Ko'chada olib ketasiz, biz eshikka chiqmasa aka. Nega? Mashina kammi? Ko'cha to'la mashina. Aka, asabga tegyapsiz уже. Nima qilasan? Aravangni haydagan? Aka, shu yerda xayrlasha qolaylik sizlar bilan. Hayda, hayda, ey, nimaga? Hayda. Yo'q. Tushing mashinadan. Tush ushalingdan. Qiziq ekansan-ku. Tush, asab buzmagin bo'ldi. Tush mashinadan. Bo'ldi, zakazni atmay qo'yarman. Shur bo'ldi. Kim biladi, shu kuchayib ketishdi aravakashlari. Tushlaringni. Tush mashinadan o'tishim. San bo'lmasang boshqasida. Ketsa boshqasida. Shirin. Siqib.